Raz, raz. Raz, dva. Raz, dva, tri, četiri, pět. Efirdamız mı? Yes. Xo'p, demak, hammaga assalomu alaykum. Yana bir bor. Bugun ikkinchi kun. Ovozlarni tekshirib ko'ramiz. Yaxshi eshitilayotgan bo'lsa, plus tugmalarini bosamiz. Hatto mana shu tugmani ko'rmayman, lekin Zafar bizga tekshirib beradi. Manimcha yomon emas. To'g'rimi? Yaxshi. Xo'sh, hurmatli treyderlar, boshlaymizmi? Xo'p, bugun kecha va'da berib o'tganimdek, texnik Часть ям болады, қысмы ям болады ва оның алдын бір аз бары бір базы бір нәрселерге тоқталып кетмесе болмайды. Хош, демек, ман план жазғанмын. Бүгін көпшілігіні құрсан қыламыз деген үміттемін. Хоп, демек, бүгін ва past indefinite хақында болар екен. Инглиз тілі дәрісі ма сұрды. Past indefinite, яғни bugun biroz kontentlarga to'xtalib o'tib ketaman. Ko'pincha man tanqid qilaman, kontentinglar yo'q deyman treyderlarga, to'g'rimi? Ya'ni foydasi tegadigan kontentinglar yo'q deyman, to'g'rimi? Nimaga? Sababi qaranglar. Masalan, top eng zo'r treyderlar, to'g'rimi? Eng ko'p masalan, ketdi tam Takashi, Katagawa ketdi, yo'q, to'g'rimi? I Warren Buffett, to'g'rimi? Itakdali yoki shunga o'xshagan. Yoki da ya'ni etmoqchi bo'lganim berilayotgan ma'lumotni eshitayotgan insonga foydasi bo'lmasligi. Qarang, siz eshitayotgan narsa qiziq bo'lsa-da, lekin hayotingizda sizga hech qanaqa foydasi bermasa. Afsuski, hayotimiz shunaqa tarzda hozir o'tib ketyapti. Tushundinglar-a? Nimadir qiziq, lekin foydasi yo'q. Например, вот. Lekin Chingizni gaplarini foydasi borligi. Ha, Zafar? Shofer dedi-yu. Lekin foydasi yo'q-da. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, nimaga past? Ya'ni o'tib ketgan. Ya'ni baribir o'sha kontent qilayotgan inson nimagadir o'tib ketgan voqelik asosida klient jalb qilish. Ya'ni mijoz jalb qilish. Bu to'g'ri emas-da. Ya'ni bir yil oldin siz Apple kompaniyasini aksiyasini sotib olganingizda manimcha daromad qilardingiz. Savol, kimga foydasi bor? Ya'ni buni bilish uchunmi, afsuslanish uchunmi bu ma'lumot? Yoki hozirdami? Hozirda shu narsani to'g'ri, bunicha mana yaxshi tomonini, hamma narsani yomon tomonini qaramaylikda, yaxshi tomonini ko'raylik. Demak, hozir qanaqadir aksiyani ol, balki olish mumkindir degan ma'lumotga ham ega bo'lishi mumkin. Ya'ni tanganing ikkinchi tomonini ko'ramiz. Lekin bunga o'xshagan ma'lumotlar baribir ko'proq foyda bermaydi. Например, masalan, kelinglar jonli efir paytida man sizlarga bitta narsa aytib o'tib ketay. Masalan, man yaqin kelajakda Xitoyning ikkita kompaniyasini aksiyasini sotib olmoqchiman. Foydasi farqi bormi? Qarang, man hozir aytyapman. Ya'ni tinglayotgan odam hozir ko'rib, bu kelajakda tekshirib ko'rish mumkin, to'g'rimi? Farqi bor-a, demak, u izlanadi. Lekin o'tib ketgan. Ya'ni judayam ko'p massa auditoriya o'tib ketgan narsani keyingi safar o'tkazib yubormaslik ilinjida FOMO deydi buni. Bu yomon, yaxshi narsa emas bu narsa. Deydi, ya'ni doimiy ravishda o'tib ketgan imkoniyatni yana kelishini orqali insoniyatni ko'pchilikni qiziqtirishda. Вот. Bu FOMO, bu yaxshi emas bu narsa. Вот. Shuning uchun bunaqa tartibdagi kontentlar foyda bermaydi hech kimga. Qiziq bo'lishi mumkin, foyda bermaydi. Eng top treyderlar, eng boy milliarder treyderlar, eng trading tarixidagi bla bla и так далее, например. Bular foyda bermaydi. Interpretatsiya degan narsa bor. Har kim o'ziga moslab aniqlashi. Tradingdagi eng top 3 ta indikator. Unaqa tushuncha umuman mavjud emas, mavjud bo'lishi ham mumkin emas. Nimaga? Chunki kim qanaqadir indikatorni kim qanaqa uslubda ishlatishiga bog'liq. Indikator bu matematika, to'g'rimi? Вот, uni hamma har xil joyda ishlatadi. Kimdir to'liq strategiya sifatida ishlatadi, kimdir filter sifatida ishlatadi. Вот. Shuning uchun ham, ya'ni ma'lumotlar berayotganda, masalan, ikkita kompaniyani aytmadim-ku. Alibaba va JD.com. Mana shu ikkita kompaniya.
Xitoyning eng yirik ikkita kompaniyalardan biri. Nimaga? Chunki Alibaba 200 necha tur narxdan hozir necha 72 dollar atrofida turibdi, to'g'rimi? Plus minus 70-50 atrofida. Keling, matematikani sizlarga biroz tushuntirib o'tib ketay. Demak, mundoq qilishim kerakmi? Va matematikani tushuntirib o'tib ketdik. Qarang. Demak, o'z GD.com'da turgan ekan. Например, farq yo'q, qarang. Deylik, условно, mana deylik, kelinglar realni summadan olaylik. Hadi millionli, millionli demasdan, masalan, mana 10 ming dollar pulim bor, da? Например. 10 ming dollar pulim bor, 10 ming dollardan 500 dollari, masalan, 5% bo'ladi, to'g'rimi? Deylik, 500 dollar men ajratdim. Aynan, masalan, Alibaba'ga masalan. Deylik, naq 70 dollar. Endi qaraylik, endi plan tuzamiz, plan. 72 dollar. Demek, men mana shuni 3 ga bo'laman. Deylik, 150, 150, например, 200 ga bo'laman. Demek, 150 dollarga men 72 dollarda taxminan sotib olsam, taxminan 72 dollarga sotib olsam, 150 dollar masalan. Agar 100 ga chiqsa, narx 72 dan 100 ga chiqsa qancha bo'ladi? Примерно, to'g'rimi? Вот. Ничего. Keramiz. Вот, и demak 150 dollarim yana 50 dollarga oshadi, to'g'rimi? Da juda ham bu kam. Lekin bitta narsani hisobga olaylik. Bu men savdo qiladigan bir qancha instrumentlardan bittasi o'rtoqlar. Yarim foiz deb oladigan bo'lsak ham, 10 ta shunaqa aksiya bir yilda уже 5%, to'g'rimi? Например. Вот, shuning uchun вот, условно. Вот. И бу прямой кетса, агар пастга кетса, демак менда тахминан 60 доллардан яна 150 доллар қўшаман. Яна 200 долларим қолади. 50 долларга тушганда яна охирги 200 долларни қўшаман. Энг средний нарх примерно 60 долларга ега бўлади. 60 доллардан 100 примерно 40 плюс 50 фоиз қўшишга эришишимиз мумкин бўлади. Агар 50 долларга тушиб, кейин 50 dollardan 100 ga chiqsa, уже qancha bo'ladi? 100%. To'g'rimi? Например. Вот. И qimmati ko'proq bo'ladi. И 50 dollar da 50 dollardan 100 ga chiqsa 100% bo'ladi, to'g'rimi? Lekin biz 40 dan hisoblaymiz-da. Вот. 60 dan hisoblaymiz, chunki средний sinamiz 60 dollar и так далее. Вот. Ya'ni qaranglar, butun boshli bitta aksiya uchun plan, ha? Xo'p, 50 dan kelinglar endi har qanday holat eng yomon holatiga ham tayyor bo'lishimiz kerak. 50 dan pastga tushib ketsa nima qilamiz? Bilasizlar nima bo'ladi? Minus vaq. Endi Alibaba Kitoyda nomer 1 kompaniyasi, itak 72 dollar ham arzon narx uchun 50 dollarga tushib ketdi. Okay, 50 dollardan 40 dollarga tushib ketdi. Biroz kutamiz, 4 oy, 5 oy, balki 1 yildan keyin yana qaytadi. Da, chunki biz o'zimiz xohlayotgan narsani premier prem idealni realizovat qila oladigan darajaga chiq kuch qudratga ega emasmiz bozorda. Tushundinglarmi? Ya'ni biz xohlagan narsa primoy bo'lmaydi. Biz xohlagan ssenariy bor, biz xohlagan risk bor. Mana eng yomon holatda o'sha vaqt davomida bizni o'sha ajratgan 10 ming dollardan 500 dollar pulimiz band xolos. To'g'rimi? Вот. Ну, bu просто план sizlarga. Mana hozir aytaman o'sha. Mana sizlarga qanday. Mana plani, mana g'oyam. Nima foyda menga masalan? O'rtoqlar Bitcoin 16 mingda olganinglarda hozir 100% foydada bo'lardinglar. Bu deyishimdan kimga nima foyda? Yoki hozir tushunasizmi? Ya'ni momentum muhimda, ya'ni hozir muhim. Va bu narsani hurmatli treyderlar unutmanglar. Ya'ni faqat tarixdan, uncha tarixda bu muncha qilgan, buncha qilgan hech kimga kelajakda bu foyda bermaydi. Вот так. Demak, bitta men ko'zlayotgan aksiyalardan bittasini aytib o'tdim va taxminan planimni ham, matematikasini ham tushuntirib o'tdim. Tushundinglarmi, eng yomon holatda ham men ajratilgan o'sha ma'lum bir kichik summani, bor puldim emas. Ma'lum bir summani ma'lum bir vaqt band qilishim mumkin, tushundinglarmi? Вот. Demak, juda ham ko'p savollardan bittasi beriladi. Endi aytib ketaman bu narsani, brokerlar va ularning ahamiyati brokerlargacha bo'lgan vaziyat deb qo'yaman. Nimaga? Chunki qaysi broker
Oy, ben hazır satıyorum ki oldu. Şimdi 26, 50 de ciddi konu. Hop, brokerlik kampanyaları. Bu endüstriye, cüneyim kızıp endüstriye. Yani FX kampanyalar, brokerlar. Mesela, kopuza bile deyken, hoş hama, grup X, Alpari, tak tak da. Kopçiliği nadiyojnis hakkında yapar da, işançliyilik diyen düşünce var. Ama bu endüstriye ortalığı 90 faiz traderlerin minus kılışı yöneltirilgen. Mülcelengen, brokerski kampanyanın açıdan mak. Brokerski kampanyanın açıdan maksat bu business. Yani adamların minus kılışını haklaş emas ortalığı. Brokerlerine ayıp demeyelim. Bu ulanın biznesi. O yani adamların uzun...